Qarsaklar chaldi o'zbek, Cho'lponni boltalashdi. Pashshalar gulzorimda ari bilan boltalashdi. Xoinlar kuni tug'di, she'riyat quyoshi botdi. Boltalab o'ldirdi rus, o'zbeklar uni sotdi. Kechirgin, Turkiston, bo'lolmadim do'stoning. Kechirmay qarab ko'rdim, qaqradi bog' bo'stoning. Moziydan izla javobni, qo'llaring yer talashdi. Otgan o'qlari qolmay, Cho'lponni boltalashdi. Nima bo'ldi ekan uning so'nggi so'zlari o'shanda? Tuyog'ini najosat bosib, qo'ng'izlar keldi gulshanda. Qurbonjon dodqo misolim, Adamin bekni aldashdi. 1938 Cho'lponni boltalashdi. Usmonga nasib etmadi o'z yurtidan bir mozor. Hurlikni orzu qilgancha o'tdi tuprog'iga zor. Qodiriy Cho'lpon Fitratni nima sababdan qamashdi? Jallodlar o'q topolmay, Cho'lponni boltalashdi. Bayon bilan qon yig'lab ketdi bahorlar, dushmanni qo'lida jon berdi daholar. Nega yig'lamaysan, ey yurtim, bu holga? Axir dushman bolangni otgan olovga. Faryod bilan qon yig'lab ketdi bahorlar, dushmanni qo'lida jon berdi daholar.